Assalomu alaykum. Immunitetni ko'taradigan 7 ta mahsulotni sanab o'tamiz. Endi bunaqa mahsulotlar juda ham ko'p. Hammasini sanab beradigan bo'lsangiz vaqt yetmaydi. Shuning uchun asosiy kerakli ro'zg'orda bor bo'lgan 7 ta mashhur mahsulotni sanaymiz. Demak, biz aytgan mahsulotlarni deyarli hamma biladi, lekin hamma ham har doim ham buni iste'mol qilib yurmaydi. Shuning uchun sanab o'tamiz. Birinchisi asal, ikkinchisi qora sidona, uchinchisi sarimsoq piyoz va oddiy piyoz, to'rtinchisi kefir va yogurt, beshinchisi baliq va baliq mahsulotlari, oltinchisi yong'oq va danaklar, yettinchisi ko'katlar. Ana shu 7 ta mahsulot dasturxoningizda bo'lsa, immunitetingiz mustahkam bo'ladi, kasallikka kam chalinasiz. Mana shu kasalliklarning xurujini oldini oladi. Asal ertalab och qoringa ichgan ma'qul. Bir choy qoshiq asalni iliq objushga yoki choyga solib iste'mol qilinadi. Qora sidona bir choy qoshiqqa bir qoshiq to'g'ri kelishi kerak. Qora sidona maydalanadi havonchada va birga bir aralashtiriladi asal bilan. Yarim choy qoshiqdan 1-2 mahal iste'mol qilinadi. Sarimsoq piyoz hidi o'tkir bo'lganligi uchun butunlay yutishni tavsiya qilamiz, chunki og'izdan noxush hid kelmasligi uchun. Oddiy piyozni olma sirkasida hidini yo'qotib iste'mol qilishlikni tavsiya qilamiz. Bunda ham hidi bo'lmaydi, yoki chala pishirilgan holatda iste'mol qilinsa juda ham foydali bo'ladi. Qatiq va yogurt. Bilasizlar, bu biolaboratoriya tarkibida Lactobacterium bifidobacterium bor. Undan tashqari aminokislotalar, minerallar, ayniqsa kalsiy bor. Bu ichak florasini yaxshilaydi. Insonning immunitetiga 70% ichak javob beradi. Asosan limfa tugunlari ham ichak atroflarida joylashgan. Shuning uchun mana shuni iste'mol qilish juda ham foydali. Keyingisi baliq. Baliqda oqsili ham foydali, qiymatli protein bor. Undan tashqari iloj bo'lsa uzoq pishirilib, 2-3 soatlab pishirilib, o'sha umurtqasi ham, ya'ni qiltanog'ini ham pishirib yuborib, o'sha bilan iste'mol qilinsa, qiltanog'in tarkibida fosfor va kalsiy ko'p. Keyingisi demak, mayiz, yong'oq aralashma hosil qilinib iste'mol qilinsa, asal, sidana solinib aralashma hosil qilib, ya'ni nimalar bilan yong'oq va danak mahsulotlari bilan iste'mol qilinsa, yana ham samarasi yuqoriroq bo'ladi. E vitamin bor, yashartiruvchi vitamin deyiladi, selen bor tarkibida, sink bor, rux bor. Erkaklik quvvatini ham oshiradi, immunitetni ham oshiradi. Ko'katlar bu yashil hayot. Hayotingizga yashillik qo'shing. Ko'pincha bilasizlar, ko'katlar iste'mol qilinmay qolib ketadi. Go'sht ustiga qo'yib qo'yiladi, go'sht iste'mol qilinib, ko'kat iste'mol qilinmay qolib ketadi. Bu shavel, nozivoy, rayhon deyiladi o'zimizda, jambil, petrushka, shvit, selderi, kashnich, endi turlari ko'p. Mana shuni iste'mol qilish tavsiya qilinadi. Bu immunitetni rag'batlantiradi. Agar mana shu mahsulotlar dasturxoningizda doimiy bo'ladigan bo'lsa, kasalliklarga kam chalinasiz. Sog'lig'ingizga e'tiborli bo'ling. Mana shu foydali maslahatlarimizdan foydalaning va salomat bo'ling. Rahmat e'tibor uchun.